O'z va'dasini buzmagan Xiao Yan Dante imtihonida Ye oilasi nomidan qatnashdi. O'sha paytda Kaodan tashrif buyurdi. Ye oilasi to'satdan qiyinchilikka duch keldi. Kaodan to'satdan alkimyogarlar o'rtasida olov musobaqasini o'tkazishni Xiao Yanga taklif qildi. Ammo Xiao Yan uni osongina mag'lub etdi. Va Ye oilasi muammolari hal bo'ldi. Ammo ular Kao va Bay oilasi bilan dushman edi. Endi Xiao Yan bu muammoni qanday hal qiladi? Yettinchi darajadagi eng yaxshi alkimiylar, juda yaxshi. Bu bolaning ismi nima? Men bu bolani hech qachon ko'rmaganman. Yonidagi chol Ye oilasidanmi? Ye oilasiga yangi kuyov qo'shilibdi. Bu bola o'sha kuyovmi? Bu yarmarkada odam ko'p ekan. Ammo bu yerdagi hublar juda oddiy ko'rinadi. Bu yerdan men izlayotgan narsalarimni topa olamanmi? Shu aka, agar siz qimmatbaho metallarni qidirayotgan bo'lsangiz, u yerga borishingiz kerak. Alkimyogarlar yarmarkasi faqat ishtirokchilar kirishi mumkin. Men esa shu yerda bo'laman. Izlagan narsangizni topasiz degan umiddaman. Bu aslida White Pegasus hayvonimi? Aslida bu kim? Agar men adashmayotgan bo'lsam, bu aravadagi odam hakamlardan biri bo'lishi kerak. Shan oilasidan Kao Yinga qarshi kurasha oladigan odam bormi? Ishonchim komil emas. Shan Yuning 5 ta asosiy oilasi, Shan oilasining haqiqatan ham bir ko'zi. Shan oilasining ham sirlari bor. Bugun nega Xiao Yan birdan mashhur bo'lib qolganini bilmayman. Yettinchi darajaning yakuniy bosqichi juda ajoyib. Qanday qilib bu bola bunday darajaga erishdi? Kuchsizlikni his qilyapsizmi? Yaxshiman. 7-darajadagi o'qituvchi ushbu musobaqada yuqori o'rinni egallash mumkin bo'lgan odamlardan faqat bittasi. Haqiqatan ham e'tiborga olinmasligi kerak bo'lgan narsa bu Kao oilasidan bo'lgan sehrgarlardir. Chener, yaxshi tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Xush kelibsizlar. Alkimiya musobaqasiga kelgan bo'lsangiz kerak. Hurmatli mehmonlarni do'zum kutib olyaptimi? Kichik do'stlar, hayron bo'lishingizning hojati yo'q. Garchi men do'zang bo'lsam ham, lekin bu yerda faqat qorovulman. Keling, men sizlarni bu yerga taklif qilay. Farzandlaringiz nimaga muhtojligini bilmayman. Men anchadan beri shu yerda ishlayman. Sizga topib bera olishim mumkinmi? Menga 3 ta dorivor material kerak. Men sizga aytgan hublarni topsak bo'ladimi? Ular juda ham kam uchraydigan dorivor materiallardir. Garchi bizda doim yashil uzumlar yoki qonli esensiyli kauchlar bo'lmasa-da, lekin qon jenshini. Bugun tasodifan dori-darmon savdosi bo'ldi. Iltimos, men bilan kichik sayohatga yuring. Siz bu yerda pulingizga yetgan narsani olasiz. Biz bu yerda savdolashmaymiz. Undan tashqari men sizga chegirma bermayman. Siz dovyurak savdogar chiqib qoldingiz-ku. Ya'ni men bunday qilmayman. Men shunchaki savdolashni yaxshi ko'raman. Janob Yan, bugun biznes yaxshi, to'g'rimi? Yomon emas. Bu bolalar shunchaki sotib olishni xohlamaydilar. Men narsalarni qimmat deb o'ylashyapti. Agar siz buni qimmat deb bilsangiz, tashqaridagi savdo maydoniga boring. Men sizga xizmat qilmayman. Janob Yanning fe'l-atvori yomon, lekin narsalari juda yaxshi. Janob Yan, qon yenishin o'simligini olib bu kichik do'stimizga ko'rsating. Qorbori banaginseni sotib olmoqchimisiz? Siz uni 7-darajaga yoki yuqori sifatli dorilarga almashtirishingiz mumkin. Bu narx juda baland. Ushbu qor tamburginsi 7-darajadan yuqori bo'lgan o'q-dorilarni ham talab qiladi. Janob, qon jenshini qimmat bo'lsa-da, siz 7-darajali eliksirni tozalashingiz mumkin.
Bu doringiz menga kerak bo'lgani uchun uni menga qimmat aytmang. Bu bola ko'p narsani biladi. Lekin menga faqat 7-sinf yuqori sifatli eliksirlar kerak. Faqat bitta qortan Morgenseyni beraman. Agar olmasang o'zing bilasan. Almashmasang bu yerdan ozroq ket. Bu Suxindan. Ushbu sunxindan alkimiyagarlarni qiyinchilikdan yengib o'tishga yordam beradi. Tabiiyki siz bu kelishuvda yutasiz. Men ketdim. Nima uchun? To'xta. Hoy uka. Snowballni ginseng bo'lagi uchun Suxindandan foydalan. Foyda olganim rost. Uni boshqa daho xazinalarga almashtirsak-chi? Sizda shen topiladimi? Menga yana 2 xil dori kerak. Menga shu uchalasi kerak. Tabiiyki sizda bular yo'q. Menga shulardan topib bersangiz kelishishimiz mumkin. Hey, bir daqiqa kuting. Menda faqat bitta qor shen bor. Keyin meni do'konimda boshqa narsalar ham bor. Kichik birodar, qarang. Men hatto qorli shenni ham o'zim bilan olib kelgandim. Suxindan almashtira olish uchun siz istalgan birini olib ketishingiz mumkin. Syoyan, anavi mis parchasini ham ol. O'shanda men bu rasm va matnni ko'rganman. Bu qadimiy narsa. Men bir ko'rib chiqaychi. Ushbu mis parcha qiziq ko'rinadi. Keling, uni olaman. Aytishga oson. Men hozir ularni o'rab beraman. Bitta narsa uchun ikkita narsa. Qarigandan keyin familiyamni o'zgartdim. U vaqt ichida men jinga ergashganga o'xshayman. Hey, ularni o'zgartirsam yaxshi bo'lardi. Agar men bu mahsulotlarim uchun boshqa narsa so'rasam bo'lardi, to'g'rimi? 7-darajali eliksir men uchun emas, lekin men buni bolalarim uchun xohlayman. U ko'p yillar davomida indamadi. Hech qachon to'siqdan o'ta olmaydi. Endi tushkunlikka tushgan. Men ham juda xafaman va bu Suxindan menga katta umid berdi. Katta rahmat uka. Mana men Metal auksion uyidan sotib olgan eliksir. Ehtimol bu jangovar ruhingizni to'plashga yordam berar. Umid qilamanki, bu eliksir samarali bo'ladi va o'g'lingiz kuchini qaytaradi. Kichik uka, rahmat. Bu narsa menga ham bu mis parcha yoqdi. Men uni olaman. Biroz dadilroq bo'l, bola. Ikki dozon jangchi. Siz bizlarga hujum qilishga jur'at qildingizmi? Men Xuan Mingzon Chinsenman. Men sizning familiyangizni bilmayman. Bu yerdan ketamiz. To'xta. Agar 3 soniya ichida ketmasangiz, Mening oyog'im tagida o'rlashma. Aks holda seni alkimiya musobaqasida yo'q qilaman. Bu odamning kelib chiqishini tekshiring. Bu yillar ichida birinchi marta kimdir menga tahdid qildi. Haqiqatdan ham qiziq. Oqsoqol Yechon, o'sha yigitlardan xavotirdamisiz? Suanmi mazhabining kuchi zaif emas. Oq kiyim yonidagi odamlarga qarang. Yuqori maqomga ega. Bugun uni xafa qildik deb qo'rqaman. Bu masalani hal bo'lmaydi. Ularning qanday xiyla-nayrangi borligi haqida tashvishlanmang. Men hammasini hal qilaman. Hyu aka, men bu narsani topib oldim. Snowbeni Mountain juda kam uchraydi. Buni topish juda qiyin. Bu juda yaxshi. Suyak tozalovchi eliksirni tozalash uchun qolgan bitta eliksir bor. Evergreen Linton.
Bu mening oilamning mulki. Ammo biz muvaffaqiyatsizlikka uchraganimiz uchun sizning tarafingizni ola olmasligimiz. Siz o'zingiz eplashingiz kerak. Shengdang shahrida har bir qarich yil qimmatlidir. Bu yer sokin va ajoyib. Ertaga 5 ta katta oilani baholash kuni. Hammangiz erta yoting. Mening qiladigan ishlarim bor. Katta Tianhu, bu mis parchasi qadimiy narsa ekanligiga ishonchingiz komilmi? Sizning kuchingiz juda yaxshi bo'lsa-da, lekin tajribangiz hali ham biroz kam. Haqiqiy sir bu mis parchada emas, bu changlarda. Siz uni g'alati olov bilan yoqib yuboring. Bu yo'ling changi. Bu imperator changi qadimgi davrlarda juda mashhur edi. Buni faqat 8 va undan yuqori darajadagi eliksirlarni tozalash uchun zaruratdir. Va agar u ruhga birlashtirilgan bo'lsa, u ruhni oziqlantiradi, ruhdagi aurani yaxshilaydi. Shunday qilib ruhiy olamga qadam qo'yasiz. Qadimgi ruhni yetishtirish usuli uzoq vaqtdan beri yo'qolganligi achinarli. Aks holda ikkisi bir-birini to'ldirar edi va yaxshiroq natijalar bo'lar edi. O'qituvchimni qutqarganimdan so'ng o'qituvchimdan so'raydigan narsalarim ko'p. Yaxshi, men vazifamni bajardim. Qolganlarini sekin-asta tushunib olasiz. Bu katta Tianhu aytgan joymi? Sol jadi. Hanjar Tianling. Ruhingiz buzildi. Yakuniy ruh tiklanishi. Hanjar Tianling. Mening ruhim buzildi. Uch ming olov. Keyin qarashga jur'at etdi. Yagona shahar yulduzli bo'limi.
juda kuchli va qo'rqinchli. Birgina so'zi meni zaiflashtirib qo'ydi. Bu 3000 olov edimi? Ko'rinib turibdiki, men tezroq kuchayishim kerak. Aks holda menda imkoniyat bo'lmaydi. Kimdir ilgari yulduzli hududga josuslikka borgan. Yaxshiyamki 3000 ta tashinlar yo'qotmadi. Aks holda yana ko'p muammo bo'ladi. Bu kim bo'lishi mumkin? Bu odamning ruhiy kuchi juda yaxshi ekanligi ma'lum. Bu ruhiy sohaga kirgandan qo'rqaman. Ruhlar zaldagi odamlar aylanib yurib, alkimiyogarlarning ruhini yig'ishadi. Aytishlaricha, hatto dorichanglar ham ruhlar zaliga qo'liga tushgan. Dorichanglari? Birmuncha vaqt oldin Shang Yucheng Ye oilasi bilan kurashgan. Ulardan biri Yao Chenning shogirdi. Yao Chenning shogirdimi? Men sizni juda ko'rishni xohlardim.